Assalomu alaykum hammaga. Men hozir Oxford, Pensilvaniyadaman. Hozir men butga endi mulch soil, mana shu gong kompost bo'ladi-yu, ana barglardan tayyorlanadigan har xil narsalar. O'shani olib ketishga keldim. Ozgina mana shundan shu to'g'risida video tayyorlayman. Mana mana bitta qoplada bu xuddi gongga o'xshagan narsa-da, endi bu aslan o'sha barkanu xazonlardan, daraxt atxutlaridan tayyorlangan narsalarda. Shunda katta o'ralarga ko'miladi. 1 yil o'tgandan keyin yana mana shu qoplarga solinib sotiladi. Endi bu anaqa spetsial qo'zoqqori yetishtirish uchun qilingan narsalar, mana mana shu organik, hech qanaqa o'sha o'g'it qo'shilmasdan slitr qo'shilmagan tipi. Ancha qimmatroq turadi mana mashinasi. Endi O'zbekistonda unaqa juda popularni bo'lmasa kerak, qo'ziqora, lekin Amerika juda popularni. Bu yerda hamma yeydi-da, mana masalan, anu piyoz, qo'ziqora tuxumlar bilan qovuriyman. Mana Mr. Rosendo bir pasda ortib tashadilar 15 minutda. Thank you. Да, Amerikada qo'ziqora juda popularni. Men endi masalan, O'zbekistonda bo'lganda unaqacha 1-2 ta odam sotadi qo'ziqori bozorlarda. Lekin bu yerda pashli hamma yeydi. Mana mana shunaqa ertachilab kommersiyaga ham o'stirishadi. Odamlar ishqozligi o'sha organik o'zini uyda ham o'stiradi. Xo'sh, mana Sputnikdan qaraganda. Endi bu yerda mana hamma qazib, bandi, o'g'itlar hammasi. Keyin mana уже hamma endi qoplarga solinadi, sortiga bo'linadi. Shu bilan tarqatiladi hamma yoqqa. Mana mana shunaqa tirichilik ishlari. Endi mana yog'och narsalardanchi mana qipulidan har xil rangli qo'shib dizayn uchun ham qilishadi bu narsani. Mana masalan daraxt atrofiga bundoq sepib juda ko'p narsalar ishlashadi mana shunaqa atxotda. Endi kimgadir qiziq bo'lsa, anaqa oldimdagi mana shu videoni. Uzr, anaqa videoni sifatiga unchalik yaxshi emas, men endi сразу bunda olib pauzaga qo'yib, yana olib unaqa montaj qilib o'tirmayman-da. O'sha qancha chiqqanchi o'shani qo'yib yuboraman YouTube-ga. Va shunaqa qilib bu videoni ham sizga yakunlaymiz. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyatda yuringlar. Keyingi videolarda xabarlashguncha. Xudo xolasa. Turn right at the traffic light, then take the first left.